kerak. Hozir ayvoqchilar, hamma jangchilar qamal qilinmoqda. Bir piyola suv bering. Nima bo'lganini aytarsiz, Sochiq Husayin? Qodiriyni ham olib ketishdi. Siz ham bundan mustasno emassiz, domla. Bu gaplarni qaydan oldingiz? Kimni olib ketishdi? Sizning lavozimingiz kimlargadir yoqmagani aniq. Siz bu yerdan ketishingiz kerak, domla. Yo'q. Yo'q. Men ketmayman. Men yurtimdan aslo ketmayman. Ularning o'zlari ketsinlar. Yo'q qolsinlar. Daf bo'lsin. Axir bu xalqning aybi nima edi? Bilsangiz, har bir insonning erkin yashashga haqqi bor. Bilasizmi, domla? Bu eldan Xudo haqqi meni hech qanday ilojim yo'q. Men ham hur va ozod Turkistonni mana shu ko'zlarim bilan ko'rishni istayman. Yashasın Sovet İttifakı. Bu yerda nimalar bo'lyapti? Hukumatiga sodiq insonlardan minnatdor. Rahmat, teşekkür ederim. Bu yerda tergov o'tkazish zarurmikan deb o'ylab qoldim. Bunday bo'lishi mumkin emas. Bolam! Qo'yg'on! Bolam! Qo'yg'on qo'lini! Qo'yg'on! Oy hayırlaşma olsun. Bolam! Oy hayırlaşma olsun. Türkiylar! Aytinglar! Bizda nima yo'q? Bizda ittifoq yo'q. Bizda birlik yo'q. Oyoq ostidadir inson huquqi. Bu qutlug' olamning qutlug' meroji. Oyoq ostidadir. Muqaddas hurlik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yovning og'ochi. Onajon. Men qanday qarorga kelmayin? Men qanday qarorga kelmayin? Meni to'g'ri chiqasiz degan umiddaman. Ma'rifat bizdan yo'qoldi. Biz o'zimizni o'zimiz aldab qo'ydik. Yevropa xalqi osmonda uchar ekan, biz soch soqol nizolarini muhokama qilishda davom etdik. Yevropa xalqi dengiz ostida suzar ekan, bizda esa uzun va qisqa kiyim janjallari. Yevropa shaharlari butun elektr bilan isitilur va yoritilur ekan. Bu diyor o'chog'ida qushlar parvoz etmas ekan. Tiriksin, o'lmagansin. Senda odam, senda insonsin. Shan kiyma, qo'yin ekma. Sen ham tug'ilxonsin. Siz bilan biz odamlarning dunyoqarashini o'zgartirishimiz kerak. Ertayu kech yeb, ichib, dunyodan bexabar bo'lib, ertaga nima bo'lsa bo'lar degan o'yu xayollardan yiroq qilishimiz kerak. Bayonu hakikat değil bize. Ha, men yozganman. Kitoblarimizni yoqqanlaring bilan niyatlariga erisha olmaysanlar qotillar. Kun kelib kelajak avlod bizni eslurlar va yodga olurlar.